Assalomu alaykum. Bizni мал базарында жатабыз. Бүгүн суук, бир аз шамал болот. Азыр мал базарга биз менен чогуу биргеликте болуңуздар. Мал базарынын ичиндеги баары кызык, чогуу биргеликте көрөбүз. Жума күнү жума намазыңыздар кабыл болсун, жумага барсаңыздар баарыңыздын ойлогон ой максатыңыздар ишке ашсын. Ушу мал базарда келдик. Мал базарынын ичинде. Салам алейкум. Канча сурап атасыз, ака? 53. 53 сурап атат экен. Торпок канча болду, торпок? Бунажын. 25 миң. 25 миң. Шамал болгонго баары сыз. Базарда сыз. Баары качып атат. Салам алейкум. Кайсыга баа болуп атат, акелер? Эмеси. Бул өгүздөр кимден? Букалар кимден экен? Кайсыга баа болду, ака? Мынаугабы? Канча болду? 80, 80 миң ушуга. 80 миң болду. Өгүз караңыз. Мына кимден экен? Билбедиңизби? Салам алейкум. Сиздерденби? Канча сурап атасыздар, ака? 7-ге берилбеди. Канчага бербей койдуңуз? 87-ге? 87-ге бербей койдуңуз. Өзүңүз канчада атасыз? 90 миң. Салам алейкум. Канча сурап атасыздар, ака? 82 миң. Базар баа. Өзүңүз? 95 кам бар dedi. 95 кам бар. Oldu ekan. Savdo bersin. Shunday mol bozori shunday qiziq joyda. Assalomu alaykum. Qancha so'rab atasiz, aka? Qancha so'rab atasiz? O'zingizda. 100 kam bor. Bozor bor. Bozor qanchaga bermay qo'ydingiz? 85-ga berdim, savdo bo'ldi. 85-ga. O'ta yaxshi bo'ladi, aka. 100 mingga so'rabdir. O'zi 100 ming bo'ladi. 85 ming bo'ladi. O'gizlar ma'lum. Ajinlar, nopazlardi, balal suvlar çok tartib. O yoqda otlar. Балалы сыйлар. Siz salom alaykum. Qancha so'rab atasiz, aka buni? Qancha so'rab atasiz? 100 100. Bolasi bormi? Bo'g'oz bu. Qisir. Bolasi uyda. Qanchaga boa bo'ldi bozor? 80 ming. 80 mingga bermay qo'ydingiz. Yaxshi. Bolasi uyda qancha ekan, aka? 55 ming qilishdik. 55 ming bozor bor bo'ldi. O'zingiz qanchaga berib qo'ydingiz? 55 ga berib qo'ydim. 55 ga berib edingiz. O'zingiz qancha dedingiz? Qanchaga bo'lsa berib berayin degan o'y bor. Kichkina qo'shsa 60. Nopozi bolasi? Buqov, nopozi bolasi? Bunachi. Bunajini. Bunajini. Salom alaykum. Sigir sizlardanmi? Qancha so'rayapsizlar, aka? 150 ming, ha? Bozor qancha bor bo'ldi? Bor bo'ldi, ha? Хабар КЖ. Кадамжай медиа YouTube каналы. 100 миң сом сурап. Өзү 150 деп атат экен. Ассалому алейкум. Бул канча сурап атасыздар? 65 сурап. 65 мынау, а? Баласы? Баласы менен, а? Базар ошого кылдыбы? Базар 53 миң сурады, а? 65 миң деп сиздер айттыңыз. Бул 100 миң. Базар 100 десеңиздер 90 миң базар баа болуптур да, а? Баласы өгүзбү? Баласы. Мунун баласычы? Мунун баласы да нопаз, мунун баласы да нопаз. Баласы сиздерден эмеспи? Канча сурап атасыздар буну? 60 деп атабыз. 60 миң. Базар канча баа берди? 52. 52 миңге бербей койдуңуз, а? Жакшы. Канча сурап атасыз ака? Канча сурап атасыз муну? 57ге берди. 57 миңге бербей койдуңуз. Базар баа 57 миң сом болуптур. Бербей койдуңуз. Ушундай акалар базарда малдардын баалары ушундай болот. Канча сурап атасыз ака? Салам алейкум. Акбар ага, Канча бул? Пулу? 50 миң. 50 миң базар баа болдубу? Канча бербей койдуңуз? 41,5 миң. Канчага? 41,5. 41,5 миңге бербей койдуңуз. Канчага сурап атат аны? Канчада атасыз? 50 миң. Базар канча баа берди? 42 миңге бербей койдуңуз. Баласы унуажынбы? Эркекпи? Канча сурап атасыз ака? Салам алейкум. Канча баа болду ака? 54 болду. Канча? 54. 54. Баласы мененби же өзүнүбү? Баласы менен. Өзүңүз канчада атасыз? Баласы менен 60 миң, а? Баласы менен 60 миң деп атат экен. Азыр саар менен 54 миң болуп баа болду экен. 40 миң кам бар. Базар канча баа болду? Базар канча баа болду? 35 берди. 35 миң базар берди, а? Кыжалат 40 миң сом сурап атат экен, кысыр экен, булнажын базар баа 35 миң сом. Бул канча бул пулу? 25 деп атат. 25. Базар канча баа бар? Базар 19 миң кылды. 19 миң. 19 миңге бербедик, а? Окунанын малы, а? 1,5 жашар. 2 жашарда сатылат. 2 жашарда сатылат. Көрүңүздөр, аш сатуучу адам ушул. Ушундай майда малдар жагат. Майда малдардын баасын чогуу биргеликте билейин. Болду ана. Кимде эмне бар? Болду. Шабал акабы булар? Жок, эчки булар катта. Шабал ака катталык. Мына шабал ака бой бунуз кичинеси. Катталык булар. Болду. Канчадан сурап атасың? Канчадан? Эгесинен сураган. Эгеси эми өзү саткан алып келдиңиздер же жөн эле мындай көрсөтмөгөбү? Эч ким сурай элек. Я өзү канча? Сатылды дагы. 8 миң ками бар. 8 миң ками бар. Оптумгобу? Распродажа болду. Ha, şu 8 миң сомдукту издесеңиздер машалла келип айта бериңиздер. Бул канчадан болду ака? 4800 деп. 4800ден. Ассалому алейкум. Бул канчадан сурап атасыздар ака муну? Улакта. Бул ака өтө эле алдык айтты. 5000ден? Бербей жатасыз азыр. Канчага бербей жатасыз? Мен айтып 6000 берем дедим экөөгө. Экөөгө. Кайсы экөөгө 6000 берем? Мына экөөгө. Бербей атат. Мына шу экөөгө 6000 сурап атасыз, а? Жүдө жакшы баа болуптур. Бул да 4,5дан бербедим. А бунуңуз такабы мынау? Була така. Наргысычы? Ол аюу бар экен. Аюусу. Yaxshi. Shunga yaxshini aytib o'taman. Yaxshi, juda yaxshi aka. Assalomu alaykum. Bu qanchadan so'rayapsizlar aka buni? Bozor bor bo'ldimi? Kimisini qancha berib qo'ydingiz aka? Oldi 3 15. Ha, 3 15 ga oldingiz. 16 mingga? Ha, shu 3 ha. Bu qanchada o'tasiz bu echkilarni aka? Echkini serkalarni 10 da o'taman. 10. Bozor bor bo'ldimi? Qanchadan berib qo'ydingiz, shuni ayting. 7200 ga berdim. 7200 ga berib edingiz. Uloqni Uloq. 3500 ga berdim. 3500 dan uloqni berib edingiz, ha? Shavloq oylik ekan, ha, buningiz, ha? 3500 ga onu berib edim. Bunani 6000 ga berib edim. 6000 ga onu berib edingiz. Mana ko'k echkinichi? Ular serka 6000 bo'ldi. Ular serka 6000 ga berib edingiz. Assalomu alaykum. Bu qanchadan so'radingizmi? Serka ularimiz? Serka. Qanchadan berib qo'ydingiz? Bularni 5dan berib qo'ydim. Bularni 5,5 ga berib qo'ydim. O'zingiz qancha so'radingiz? 6,5 da. 6,5. Ular qanchadan bo'ldi? Qo'roda mollar Bu takalar qanchadan bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Akalar 16 ming o'tadi. 16 ming. Bozor bor bo'ldimi? Ular 11 12. 11 12. Bu surechkaga o'xshashgan emas, ha? Qo'roda mollarda shunday bozor o'ta qiziq joylarda shu mollar hozircha. Mol ko'p, arzon biroq bozorda. Qo'ylar kimlardan? Sizlardan emasmi? Qancha so'rayapsiz aka bu qo'ylarni? 17. 17 mingdan. Bozor bor bo'ldimi? 15 bo'ldi. 15 ming berib edingiz. Qanchaga bor? Bozor bor 20 mingdan, 18 mingdan, 15 mingdan so'rayapti. Optimumga 18 mingdan berib ketdi. Bu qo'rovdagi mollar kimdan? Sizlardanmi? Qanchadan so'rayapsizlar aka? 20 dan o'tadi. 20 ming. Optimum bor bo'ldimi? Qanchaga berib qo'ydingiz? 14300. 14300 so'mdan optimumga so'radi, ha? Assalomu alaykum. Yaxshisiz aka? Yaxshisiz. Bu optimumga bor bo'ldimi? Qanchaga berib qo'ydingiz? 15 mingdan. O'zingiz qanchadan sotasiz? 18. 18 mingdan. 17 dan sotildi 5 tasi. 17 mingdan sotdingiz 5 tasini, ha? 5 oy. Pishmon bor. Bordi pishmon? Bordi pishmon, ha? Bu qanchadan bo'ldi bu qo'chqorlar aka? Assalomu alaykum. Yaxshisiz aka? Yaxshisiz. Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? Qanchadan berib qo'ydingiz? 26 ga berdim. 26 mingdan berib edingiz. 30 ming so'radasiz. Sizchi aka? Sizki uzun o'xshaydi bunga qaraganda. Qancha so'radasiz? 25. 25. Kuyruğu qanday ekan? Demak, Assalomu alaykum. Qancha so'radasiz aka bu qo'chqorlarni? Bordi qo'chqor yo'q, pichmasi ham bor. Qancha bo'ldi? Buvasi. Oqdi. 20 22. Bozor bor bo'ldimi? Optimumga. Qanchaga berib qo'ydingiz optimum? 64 mingga bozor bor bo'ldi. 3 oy beryapti. Mana qo'chqor kimdan ekan aka? 30 so'm beraman. Qo'chqor kimdan aka? Sizdanmi? Qancha so'radingizmi? Sizdan emasmi? Bu qancha bo'libdir? Bilmadim. 23? 74. 70 mingdan. 70 000 сом. Экөөгө же ар биригеби? Ар бириби? 70 000ден ар бири. 70 000 сомдон бербептир. Канча сурап атасыз, ака? Салам алейкум. 23. 23. Базар баа болдубу? Базар чоң сурап атат. Базар чоң. Өзүңүз? Өзүм 30 деп атат. Ушундай мал базар ушундай кызуу болуп атат. Шамал бул жагдан, бир жагдан шамал болуп жатат, бир жагдан ушундай базар дагы кызык болуп атат. Биздин канал менен чогуу биргеликте болуңуздар, тынч болуңуздар. Кадамжай Медиа YouTube каналыбызда оюн болуп атат, ошол жакта өз бактыңызды сынап кетиңиздер, алып лотереяны ойноңуздар. Ассалому алейкум.